Ha, mana shu ko'rib turgan uylar, Xudo xohlasa, shoir opamlarga qurilayapti o'rtoqlar. Bu siz bilan birga qilinayotgan uy. Badi shoir. Hamma hissasini qo'shayotgan hamma barcha insonlarga ming rahmat qilaman. Allohim shunday menga mo'jiza yaratdi. Mana shu Asqarboyni jo'natganini o'zi menga mo'jiza bo'ldi. Shunda bo'lganini ham ayting endi. Aytib bering, necha kun bo'ldi? 16 kun bo'ldi. Bugun 18 avgust. Bugun naqd boshlanganiga 16 kun bo'ldi. Juda ham qisqa fursat. Meni o'zimga ham tanishimizda ko'rganlar aytadi. Bu qandaydir oson bityapti, tez bityapti deb. Ha, rahmat. Hammasi sizlarni qo'llab-quvvatlab turishlaring bilan birgalikda bo'layapti. Biz shoir opamni kartalarini orada videolarga qo'yib turibmiz. O'zlarining kartalarini sizlarni o'tib Toyqul va shoira eganman. Toyqulova shoira egamni olib chiqyapti. O'sha kimdir qilayotgan ozroqgina ehsonlari ham mana shu ustalarimizni haqqiga, o'zi asosiy ustalarimizni haqqiga kerak bo'layapti. Chunki bu materiallarimizni juda ham ko'p saxiy insonlarimiz shunday olib kelib yordam qilyapti. Agar sizlar qo'shilsangiz, qo'shib biz komandamizga qo'shilmoqchi bo'lsangiz va savobdan bahramand bo'lmoqchi bo'lsangiz, bemalol farqi yo'q qanchaligidan ozroq bo'lsa ham o'sha konvertlarga tashlab bersangiz, siz tashlagan ehsonliklar o'z joyiga boradi. Bo'lmi joyiga? Hammalar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Ulardan berganlarning darjalari Allohim ularga menga berayotgandan ziyoda bersin.